Assalomu alaykum. Xabaringiz bor, 2017-yil 30-avgust kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti farmoniga muvofiq O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi yangidan tashkil etilgan edi. Muhtaram teletomoshabinlar, ko'rsatuvimizning navbatdagi sonida mazkur inspeksiyaning bugungi faoliyati hamda istiqboldagi rejalari xususida suhbatlashamiz. Studiyamiz mehmonlari O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi yetakchi agronomlari Ruslan Mo'minov hamda Shuhrat Qo'chqorov. Studiyamizga xush kelibsizlar. Suhbatimiz avvalida tomoshabinlarimiz uchun tushunarli bo'lishi nuqtai nazaridan mana shu o'simliklar karantini davlat inspeksiyasini maqsad vazifalari nimalarga qaratilganligi haqida aytib o'tsangizlar. Assalomu alaykum, Mirzo aka. O'simliklar karantini Vazirlar Mahkamasi huzuridagi o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi 2017-yil 30-avgustga davr qishloq va suv xo'jaligi huzurida bo'lgan. Muhtaram Prezidentimiz 51-74 farmonlari bilan Qishloq xo'jalik vazirligi huzuridan Vazirlar Mahkamasi huzuriga o'tkazilgan. 2018-yil Muhtaram Prezidentimiz sohani tubdan takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 36-26 qarorlari qabul qilingan. 2018-yil 29-yanvarda Vazirlar Mahkamasining 65-son, 31-yanvardagi 68-son qarorlari chiqarilgan sohani tubdan takomillashtirish bo'yicha o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi asosan respublikamizda cheklangan tarzda tarqalgan karantin obyektlariga qarshi fitosanitar dala nazoratini olib boradi. Respublikamizga chetdan kirib kelayotgan karantin ostidagi mahsulotlarda o'sha karantin obyektlari respublikamizga uchramaydigan karantin obyektlarining kirib kelishini oldini olish bo'yicha fitosanitar talablarini ishlab chiqadi. Tegishli karantin chora-tadbirlarini olib boradi. Asosiy vazifamiz karantindagi va boshqa xavfli zararkunandalarga qarshi vaqtida o'z vaqtida samarali qarshi kurashni tashkil etishdan iborat. Mana bu tashkilot aytib o'tishingiz bo'yicha oldin Qishloq xo'jaligi vazirligi huzuridagi inspeksiya ekan. Demak, oldin uni vakolati tor doirada bo'lgan bitta vazirlik qismidagi inspeksiya. Hozir sizlar Vazirlar Mahkamasi huzuridagi tashkilotsizlar. Vakolat nuqtai nazaridan qanday farq bor? Hozirgi kunda Vazirlar Mahkamasi huzuridagi o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi bir qancha vakolatlarga ega. Ya'ni hududlarimizda burunlari inspektorlar bitta tumanda yoki ikkita tumanda bitta inspektor faoliyat olib boradigan bo'lsa, bugungi kunda kelib bitta tumanda ekspert jihatidan kelib chiqib, ekspert salohiyatidan kelib chiqib, to'rttagacha inspektorlar faoliyat olib boryapti. Ular har bir hududda joylashgan qishloq xo'jalik mahsulotlarini realizatsiya qiluvchi, eksport qiluvchi, qayta ishlovchi, yetishtiruvchi korxonalarga moneliy kirish huquqiga ega, vakolatiga ega. Shuning bilan tumanlargacha borgan. Tumanlargacha har bir tadbirkor, fermer, dehqon, agrofirmalarni, tomorqa yer egalarini karantin nazoratidan dala nazoratini olib borish vakolatiga ega. Shu bilan bir qatorda respublikamizda chegara oldi hududlari, chegara maskanlarimizda, karantin sohasida UKCHM deb ataymiz, o'simliklar karantini chegara maskanlarida, aeroportlarda, tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona punktlarida faoliyat yuritib borish ular belgilangan. Respublikamizda mana hozir kungacha o'simliklar karantini sohasida faoliyat olib boradigan inspektorlar soni ya'ni o'sha 200tadan 750tagacha ko'paytirildi. Bu esa o'z navbatida respublikamizda karantin organizmlarini kirib kelishi hamda ularni arealini kengayishini oldini olishga muhim ahamiyat kasb etadi. Mana oxirgi paytlarda biz fitosanitar xavfsizlik atamasini ko'p eshitmoqdamiz. Shu haqda ham gapirib bersangizlar. Hozirgi kunda respublikamizda fitosanitar xavfsizligini ta'minlash, o'zi fitosanitar xavfsizlik nima degan tushunchaga avvalambor javob berib o'tishimiz lozim. Respublikada fitosanitar xavfsizlik bu o'simliklardagi zararli organizm, karantindagi hasharot, begona o't bo'lsin, mikroorganizm, bakteriya, virus, zamburug'li kasalliklar bo'lsin, nima bo'lishidan qat'iy nazar, shu karantinda bo'lgan zararli organizm hamda chetdan kirib kelish xavfi bo'lgan zararli organizm, karantin ostidagi zararli organizmlarni kirib kelish xavfini oldini olish maqsadida respublikada fitosanitar xavfsizlik tushunchasi kirib keldi. Fitosanitar bu ya'ni nima? Fito o'zi o'simlik, sanitar o'simliklarda sanitar xizmatini, ya'ni tozalik xizmatini olib borish degan ma'noni anglatadi. Fitosanitar xavfsizlik bo'yicha boya Shuhrat aka aytganlaridek, muhtaram prezidentimiz 36-26 qarorlari bilan fitosanitar xavfsizligini ta'minlash bo'yicha har bitta tumanda inspektorlar soni ikki baraga ko'paytirildi. Bundan tashqari har bitta inspektorlarimizga o'sha samarali dala nazoratini tashkil qilish bo'yicha, chegara maskanlarimizda samarali ishni tashkil qilish maqsadida tuman inspektorlariga
mototsikllar berildi. Dala sumkalari bilan ta'minlandi. Tegishli farqlovchi belgilar bilan ta'minlandi. O'sha hammasi fitosanitar xavfsizlikni kuchaytirish bo'yicha respublikamizda tarqalgan karantin cheklangan tarzda tarqalgan karantin obyektlariga vaqtida qarshi kurashish bo'yicha respublikamizga chetdan o'sha respublikamizga tushganmaydigan karantin obyektlarini kiritib kelishini oldini olish bo'yicha mana shu ishlar qilindi. Mana yuqorida siz hozir zararli organizmlar haqida gapirib o'tdingiz. Umuman o'simliklar uchun zararli organizmlar mana shu xususda ham ozgina tushuncha berib o'tsangizlar, ular qanday, mana yuqorida aytib o'tdingiz-ku 10 ta deb o'shani sal tushunchalari bo'yicha. O'zbekiston Respublikasi uchun 10 ta karantin organizm ro'yxatga olingan. Bularning 3 tasi begona ot hisoblanadi, 7 tasi hasharot. Bular O'zbekiston Respublikasida yetishtiriladigan qishloq xo'jalik mahsulotlari. Bularga juda katta iqtisodiy zarar keltiruvchi karantin organizmlar hisoblanadi. Birgina kartoshka kuyasini misol qilib oladigan bo'lsak, kartoshka kuyasi 2009-yilda respublikamizga kirib kelgan Turkmaniston Respublikasidan Xorazm viloyati orqali hozirgi kunda respublikamizning ayrim hududlarida ush tarqab bo'ldi. Buni zararni sezilarli darajada biz ko'ryapmiz. Xabaringiz bor, kartoshka importi bo'yicha O'zbekistonda hozir chet davlatlardan kartoshka importi anchagina ko'payib qolgan. Bu o'sha kartoshka kuyasining zarari deb o'ylayman. Kartoshka kuyasi kartoshkani o'sha vegetatsiya davridan boshlab hattoki shu omborda saqlanadigan davrda ham zarar keltiradi. Bitta kartoshkaga tushgan kartoshka kuyasi atrofidagi tonnalab, ming tonnalab kartoshkani nobud qiladi. Bu o'z o'rnida respublika uchun iqtisodiy zarar hisoblanadi. Mana shularni oldini olish, umuman shularga qarshi kurash bo'yicha qanday ishlar qilinmoqda bugun? Tuman agronom inspektorlari tomonidan endi fitosanitar dala nazoratiga keladigan bo'lsa, karantin obyektlarini o'z vaqtida aniqlash, tegishli karantin chora-tadbirlarini amalga oshirish bo'yicha boya aytganimizdek, har bitta tumanda 3 nafardan agronom inspektorlar biriktirilgan. Bular doimiy ravishda o'zlari biriktirilgan hududlarida karantin obyektlariga qarshi nazorat, dala nazoratlarini olib boradilar. Agar karantin obyektlar aniqlangan taqdirda belgilangan qarshi kurashish bo'yicha tavsiyalar beradi bular. Belgilangan qarshi kurash bo'yicha tavsiyalar beriladi. Agar 3 kun muddatda qarshi kurashishlari o'sha xo'jalik yurituvchi subyektlar, tadbirkorlar, aholi, dehqonlar tomonidan qarshi kurashishlar tashkillashtirilmagan taqdirda belgilangan tartibda ma'muriy organlarga, ma'muriy sudlarga o'sha jarimaga tortish bo'yicha ishlar oshiriladi. Bundan tashqari respublikamizga kirib kelayotgan har bir karantin ostidagi mahsulot 1149 ta karantin ostidagi mahsulotlar bor. Bular o'simliklar karantini chegara maskanlarida birlamchi ko'rikdan o'tkaziladi. Agar inspektorlar o'sha karantindagi obyektlarga va boshqa xavfli zararkunanda va kasalliklarga agar shubha qilgan taqdirlarda markaziy karantin laboratoriyasiga o'zimizni 30-60 standartimiz bor. O'sha standart bo'yicha namunalar olib, namunalar topshiradilar. Agar respublikamizga kirib kelayotgan karantin ostidagi mahsulotlarda karantindagi va boshqa xavfli zararkunandalar aniqlangan taqdirda o'sha bizning qonunchiligimizga asosan birinchi mahsulot zararsizlantiriladi. Agar zararsizlantirish foyda bermasa, mahsulotni qaytarib yuborish deyilgan. Agar qaytarib yuborishning imkoni bo'lmagan taqdirda mahsulotni yo'q qilish nazarda tutilgan. Birgina misol tariqasida aytamiz, Xitoy davlatidan 3 millionta tut ko'chatlari respublikamizga import qilindi. Bularni markaziy karantin laboratoriya xulosasiga asosan ildiz bo'rtma nematodasi aniqlandi. Ildiz bo'rtma nematodasi aniqlandi. O'sha mahsulotni qaytarib yuborish imkoni bo'lmaganligi sababli Sirdaryo viloyatida 3 millionta tut ko'chatlari belgilangan tartibda tegishli tashkilot va idoralar bilan birgalikda yoqish yo'li bilan yo'q qilindi. Xuddi shunga o'xshash savol bermoqchi edim. O'zi mana aynan karantin masalasida favqulodda holatlar bo'ladimi? Ya'ni qaysi ma'noda mana kartoshka kuyasini aytdingiz, uni tarqalib ketganligini. Mana shu tarqalib ketilishini oldini olish, mana tut daraxti, tut nihollari misolida aytdingiz. O'zi bugungi kungacha o'tgan 2 yil davomida tashkilot tomonidan qanday xavflarni oldi olindi? Respublikamizda karantin organizmlarining kirib kelishini oldini olish, ya'ni xavfni oldini olish bo'yicha Respublika o'simliklar karantin davlat inspeksiyasida fitosanitar xavfni bashorat qilish boshqarmasi mavjud. Chet davlatlardan olib kiriladigan qishloq xo'jalik mahsulotlari, karantin ostidagi mahsulotlarni bir mahsulotni import bo'lishdan oldin o'sha davlatni biz fitosanitar holatini o'rganamiz. Ya'ni biz fitosanitar xavfsizlik nuqtai nazaridan u davlatda bizga xavf tug'diradigan qanday karantin organizmlar bor?
mavjud bo'lsa nechog'lik zarar keltiradi. Birinchi uni o'rganib, prognoz qilib, undan keyin mahsulotni import qilish bo'lsa, ekish materiali bo'ladigan bo'lsa, o'simliklar karantini to'g'risidagi qonunning 29-moddasiga asosan ushbu eksportyor davlatga karantin inspektorlari yuborilib, mahsulotning fitosanitar holati o'rganiladi. Mahsulotda agar karantin inspektorining xulosasi ijobiy bo'lsa, unga keyin ruxsat beramiz biz O'zbekiston Respublikasiga olib kirish uchun. Misolgina misol qilib aytsak, 2019-yilda mana 9 oy davomida 32 ming tonna zararli organizmlar bilan zararlangan mahsulotlar joyida qaytarildi. 32 ming tonna. 3.1 million dona ko'chat yoqildi. Boya Ruslan aka aytib o'tganlaridek, Xitoydan kelgan, Afg'onistondan kelgan, Turkiyadan kelgan 90 tonna chigit mahsulotlari yo'qotish yo'li bilan yo'q qilindi. Bu esa o'z navbatda respublikada karantin organizmlarining kirib kelishi, zararli organizm kelib kelishini oldini oladi. Shu bilan bir qatorda muhtaram prezidentimizni 36-26 sonli qarorlariga asosan respublikada 2018-2019 yilda 56 mingta feromon tutqich qo'yish, ya'ni zararli organizmlarni aniqlash va unga qarshi kurash olib borish bo'yicha topshiriq berilgan edi. Mana 2019 yilning 9 oyida biz 56 mingta feromon tutqichlarni belgilangan tartibda 16 turdagi zararli organizm, ya'ni 7 ta karantinga olingan, undan tashqari karantinga olinmagan hasharotlarga qarshi, zararkunandalarga qarshi biz joylarda inspektorlarimiz tomonidan dala nazorati olib borilib, feromon tutqichlar qo'yildi. Aniqlangan karantin organizmlar zudlik bilan qarshi kurashish, agrotexnik kimyoviy qarshi kurash yo'llari bilan yo'qotildi va ularni arealini kengayishi oldi olindi. Demak, bugun mana shu karantin xavfini ancha oldi olingan ekan va bunda asosan xorijiy hamkorlik ham muhim ahamiyat kasb etadi. Bugun tashkilot tomonidan qaysi xalqaro tashkilotlar bilan memorandumlar imzolangan yoki o'zaro tajriba almashilgan hamkorliklar xususida to'xtalsangiz. Hozirgi kunda dunyoning 8 ta mamlakatlari bilan Xitoy, Koreya, Fransiya, shunga o'xshash sharq davlatlari bilan 8 ta davlatning karantin xizmatlari bilan o'zaro kelishuvlar imzolangan. Bunda o'zimizda O'zbekiston Respublikasi yetishtiriladigan qishloq xo'jalik mahsulotlarini eksportini rivojlantirish, eksport geografiyasini kengaytirish bo'yicha, xolaversa karantin xizmatlari bilan o'zaro axborot almashinuvi bo'yicha, o'zaro malaka almashish bo'yicha 8 ta davlat bilan imzolangan. Hozirgi kunda yana 9 ta davlat bilan kelishuvlar imzolanishi ketmoqda. Xudo xolosa bu yaqin orada amalga oshadi. Mana shu kelishuvlarning samarasi nimada ko'rinadi? Samarasi bitta narsada ko'ramizki, oldinlari Xitoy, Koreya, Yaponiya davlatlariga O'zbekiston Respublikasidan qishloq xo'jalik mahsulotlari eksporti juda kam bo'lgan. Hozir masalan, o'tgan 2 yil davrini oladigan bo'lsak, bu aholi orasida ham sezilgan bo'lsa kerak, gilos, qovun mahsulotlari Koreya, Xitoy davlatlariga, anor mahsulotlari eksporti salmoqli darajada ko'paydi. Buni birgina shu misol bilan, bunga o'xshagan yana bir qancha misollar bilan ko'rsatish mumkin. Aziz mehmonlar, vaqtimiz chegaralanganligi sababli bugungi ko'rsatuvimizni shu yerda yakunlaymiz va ikkinchi qism sifatida navbatdagi ko'rsatuvimizda davom ettiramiz. Eslatib o'tamiz, bizning bugungi suhbatdoshlarimiz O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi o'simliklar karantini Davlat inspeksiyasi yetakchi agronomlari Ruslan Mo'minov hamda Shuhrat Qo'chqorov bo'ldilar. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.